Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marg'ubaxon opa, siz bo'lasizmi? Ha, manman. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, rahmat, alhamdulillah, yaxshi, rahmat. Avvalambor bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayz va barokatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringiz, go'zal istaklaringizga yaratgan Robbim sizni yetkazsin ilohim. Rahmat, katta. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insoningiz sizga atalgan tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarini biz orqali sizga yetkazishni niyat qilgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz? Qay bir yaqin insoningiz mana shunday chiroyli nomalarni siz tomonga yo'llab qolgan bo'lishlari mumkin? Oila a'zolarim. Albatta adashmadingiz. Sizni kelini emas, o'z qizlaridek yaxshi ko'rguvchi, ardoqlaguvchi, hurmat qilguvchi qayni onajoningiz Muborakxon opa tomonlaridan chiroyli dilnomalar yetib kelgan ekan. Ularga qo'shimcha ravishda umr yo'llaringiz ustuni bo'lmish Bahodirjon aka, farzand ne'matlaringiz Mohinaxon, Mubinaxon va Komilaxonlar tomonlaridan ham qabul aylaysiz. Rahmat, kattakon. Hammangiz sog' salomat bo'lishsin. Qaynona oyijonimga ham kattakon rahmat. Rohatlarimizni ham ko'rib yurishsin billa. O'g'illarini ham, bizani ham, nevaralarini ham to'ylarini ko'rish nasib etsin Allohdan. Ilohim. Bilasizmi, men Marg'ubaxonni kelinim emas, o'z qizlarimdek yaxshi ko'raman. Hamisha yaxshiliklarni, farzandlarining kamolini, o'g'lim Bahodirjon bilan ko'rib yurishlarini, hamisha omon bo'lishlarini tilab qolaman deb ta'kidlab o'tibdilar. Ijozat bersangiz, mana shu mehribon yaqin insonlaringizda sizga atalgan dilnomalarni Alloh qodir qilguncha o'qib eshittirib bersam. Assalomu alaykum qadri baland qadrdonim, qadrli insonim. O'z farzandimdek yaxshi ko'rguvchi Muborakxonim. Sizni bugungi shukronalik kuningiz, tavallud ayyomingiz bilan chin dildan samimiy muborakbod etaman. Sizga dunyodagi eng go'zal tilaklarni tilab qolaman. Ilohim umri joningiz uzun, tani joningiz sog' salomat bo'lsin. Rizqingizga Allohim fayz va barokatlar bersin. Fayzli, barokatli kunlaringizni safi bundan-da ko'p, bundan-da ziyoda bo'lsin. Parvardigori olamim doimo sizni o'zi sevgan, o'zi suygan bandalari qatorida siylasin, ardoqlasin. Hamisha yaxshilarga hamroh qilsin, yomonlardan yiroq qilsin. Har bir kuningiz mana shunday baxtlarga lim-molim to'la bo'lsin. Baxtli kunlaringizni safi ko'paygandan ko'payaversin. Mana shunday baxtiyor kunlarni, unutilmas damlarni oila bag'rida, yaqinlar davrasida yana ko'p bora nishonlamoqlikni yaratgan egam nasibi ro'za aylasin. Nurafshon tilaklar barchasi ijobat bo'lsin. Sizdek sadoqatli, odobli, aqlli, soliha, xulqi hamda husni go'zal insonni menga farzand qilib saylagan, in'om aylagani uchun Allohimga hamd va sanolarim bo'lsin. Allohim umringizni uzun, rizqingizni butun qilsin. Farzand ne'matlaringizni baxt va kamolini ko'rib yuring ilohim. Yaqinlarimiz bilan umra, haj safarlariga bormoqlikni, Baytullohni tavof aylab, Makka va Madinani ziyorat qilmoqlikni Allohim nasib etsin. Sizni boringiz uchun shukronalarim bo'lsin. Niyat qiling yomon bo'lmasin, orzu qiling armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta, Alloh yo'llaringizga omad bog'lasin. Dildagi mehringiz bo'lmasin ado, aziz boshingizni asrasin Xudo. Hamisha sog' bo'ling, baxtimizga sizni eng baxtli deb tanlasin Xudo. Deb mana shunday chiroyli nomalarni yo'llab qolgan ekanlar. Sog' salomat bo'lsin o'zlari ham ilohim. Bosh bo'lib yursinlar hammamizga. Bundan ham yaxshi kunlar nasib eylesin ilohim. Aytganingiz kelsin. Rahmat deyman, kattakon rahmat. Biz ham albatta go'zal tabriknomalarga qo'shilib qolamiz. Albatta umringiz uzun, baxtingiz butun bo'lsin deymiz. Hamisha sog' salomat bo'ling. Ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling.
olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qaddingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmay sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, yaratgan asrasin sizni iloyim. Sevingim seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Sevingim seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy birthday